bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev poytaxtimizdagi shanxay hamkorlik tashkiloti tashqi ishlar vazirlari kengashi yig'ilishining tadbirlarida ishtirok etayotgan shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar delegatsiyalarining rahbarlarini qabul qildi uchrashuvda hindiston respublikasi tashqi ishlar vaziri subramanyam jayshankar qozog'iston respublikasi bosh vazirining o'rinbosari tashqi ishlar vaziri muxtor tilevberdi xitoy xalq respublikasi davlat kengashi a'zosi tashqi ishlar vaziri uan Yi, qirg'iz respublikasi tashqi ishlar vaziri jeenbek kulubayev pokiston islom respublikasi tashqi ishlar vaziri belaval buxutto Zardari, rossiya federatsiyasi tashqi ishlar vaziri sergey lavrov tojikiston respublikasi tashqi ishlar vaziri sirojiddin muhriddin shuningdek tashkilot bosh kotibi Jan min va shanxay hamkorlik tashkiloti mintaqaviy aksilterror tuzilmasi ijroiy qo'mitasi direktori ruslan mirzayev ishtirok etdi ko'p tomonlama hamkorlikning ustuvor vazifalari va shanxay hamkorlik tashkilotini yanada rivojlantirish istiqbollari muhokama qilindi o'zbekistonning birlashmaga raisligi davomida o'tgan davrda birgalikda amalga oshirilgan ishlar natijalari hamda joriy yil sentyabr oyida samarqandda o'tadigan sammit kun tartibiga alohida e'tibor qaratildi xalqaro mintaqaviy ahamiyatga molik dolzarb masalalar yuzasidan ham fikr almashildi davlatimiz rahbari shanxay hamkorlik tashkiloti mamlakatlari vazirlariga murojaat qilar ekan bugun dunyo oqibatlarini prognozlashtirish qiyin bo'lgan oldindan aytib bo'lmaydigan tub transformatsiya jarayonlarini boshdan kechirayotganini ta'kidladi global miqyosda ishonch va o'zaro anglashuv taqchilligi tobora o'tkir sezilmoqda o'zbekiston yetakchisi an'anaviy kooperatsiya va logistika zanjirlari buzilayotgani jahon mamlakatlarining aksariyatida oziq ovqat va energetika xavfsizligi sohasidagi vaziyat keskinlashib inflyatsiya ko'rsatkichlari shiddat bilan o'sayotgani ijtimoiy iqtisodiy ahvol yomonlashib borayotganini ko'rsatib o'tdi bunday murakkab sharoitda xavfsizlik va barqaror taraqqiyotga tahdid solayotgan zamonaviy xatarlarga mos ravishda chora ko'rish uchun say harakatlarini samarali muvofiqlashtirish va ko'p tomonlama asosda yaqindan hamkorlik qilishga ehtiyoj kuchayib bormoqda shanxay hamkorlik tashkilotiga va ushbu tashkilot bilan amaliy hamkorlikni yo'lga qo'yishga qiziqish ortib borayotgani ham bejiz emas bugungi kunda o'ndan ortiq mamlakatdan tashkilot faoliyatida u yoki bu maqomda ishtirok etish bo'yicha kelib tushgan arizalar ko'rib chiqilmoqda prezidentimiz shanxay hamkorlik tashkiloti o'zining siyosiy iqtisodiy va ilmiy intellektual salohiyatiga ko'ra eng qudratli birlashmalardan biri ekanini qayd etdi tashkilot mamlakatlari hissasiga jahon yalpi ichki mahsulotining qariyb chorak qismi va sayyoramiz aholisining yarmi to'g'ri kelmoqda o'zbekistonning shanxay hamkorlik tashkilotiga raisligiga to'xtalar ekan mamlakatimiz yetakchisi yetmishdan ziyod yirik tadbir muvaffaqiyatli o'tkazilganini mamnuniyat bilan qayd etdi samarqand sammiti yakunida qabul qilinishi ko'zda tutilgan yigirma sakkizta hujjatni kelishish jarayonlari yakunlandi mintaqa ichidagi savdoni sanoat kooperatsiyasini rag'batlantirish transport jihatidan o'zaro bog'liqlik bo'yicha konsepsiya va dasturlar shular jumlasidan yashil iqtisodiyot innovatsiyalar raqamli texnologiyalar logistika qishloq xo'jaligi tibbiyot va boshqa sohalardagi qo'shma loyiha va tadbirlar ham ishlab chiqilmoqda davlatimiz rahbari shanxay hamkorlik tashkilotini yanada rivojlantirishning qator prinsipial jihatlarini belgilab berdi bular tashkilotning hech qanday bloklarga qo'shilmaslik maqomini saqlash yangi xatar va tahdidlarga qarshi kurashish bo'yicha salohiyatini kuchaytirish markaziy osiyoning shanxay hamkorlik tashkilotining geografik o'zagi sifatidagi o'rnini saqlab qolish transmintaqaviy o'zaro bog'liqlik loyihalarini ilgari surish hamda afg' mintaqadagi iqtisodiy jarayonlarga yanada faol jalb qilish uchrashuv yakunida shanxay hamkorlik tashkiloti makonida mamlakatlarimiz va xalqlarimiz manfaatlari yo'lida do'stlik va yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini keng ko'lamli hamkorlikni yanada mustahkamlashga o'zbekistonning intilishi qat'iy ekani yana bir bor qayd etildi yuqori martabali mehmonlar o'zbekiston respublikasi prezidentiga samimiy qabul uchun minnatdorlik bildirib o'z mamlakatlari yetakchilarining salomi va ezgu tilaklarini yetkazdilar